Qizlar, ham ozdiradigan, ham yuz rangini oqartiradigan kollagenimiz keldi. Judayam zo'r kollagen, ichida 30 штук bo'ladi, bir oylik pachkasi bu. Qaranglar, slim deb yozilgan. Bu именно ozdiradigan kollagenimiz qanaqangi protsess evaziga ozdiradi. Oshqozoninglarga hech qanaqangi zarar bermaydi. Bu tabletkali narsa emas. Ichilarda полный очищение qiladi shlak toksinlardan. Ishiqlaringlarni ketkazadi, лишний жидкость chiqaradi, мочегонный xususiyatga ega. Qizlar, tualetga juda ko'p yugurasizlar, сразу предупреждать qilib qo'yay. Сразу sezasizlar, уже yengil bo'lib qolganlarni. Undan tashqari buni состав ida glutation bor, qizlar. Yuzdagi dog'larni ochartirishga, yuz rangini oqartirishga, sepkilarni ochartirishga zo'r ishlaydi. Дозировка si yaxshi, bir kunda bitta стик dan och qoringa ertalabda ichasizlar. Ham oqaradi yuzinglar, ham ozasizlar. И kollagen organizm defitsitini o'rnini to'ldirib, tirishlar ketadi. Bittagina shu коробка кожа ni ancha muncha problemasiga zo'r yechim bo'la oladi. Bir kursi 2 oydan 6 oygacha hisoblanadi. O'rtacha 3 oy ichsanglar, уже zo'r rezultat bo'ladi.